Hazır ben sizlere en küçük proteinini göstereyim. Bu oddiy fasol. 1 kilo fasol 800 gram go'sht kuchini beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Mana hurmatli obunachilar, bugun tabiiy usulda uy sharoitida protein tayyorlaymiz. Qani ketdik. Bu uchun bizga fasol kerak bo'ladi. Fasolni qaynatib, suvni to'k orasiz, o'zini qurg'oqlikda olib qo'yasizlar. Yog' kerak bo'ladi. Piyoz kerak bo'ladi. Go'sht kerak bo'ladi. Go'sht iloji boricha yangisini emas, 3 kun turgan eskisini yaxshi saqlanganini olamiz. Hamda masalan, pomidor, kartoshka hamda maza berish uchun rayhon to'g'rasanglar bo'ladi, tabiiyligiga qarab. Va tuz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim pishiradigan ovqatimizga o'zing xayr bergin, baraka bergin. Undan hosil bo'ladigan kuchni faqat yaxshi ishlab ishlataylik. Rizq berguvchilarning eng yaxshisi o'zingsan, o'zingga cheksiz hamd sanoli bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Bismillahirrohmanirrohim. Go'sht to'g'rashdan boshlaymiz. Birinchisi go'sht iloji boricha maydaroq qilganingizlar yaxshiroq. Go'shtni o'rganganingizda mana mana shunaqa joyini imkoniyati bo'lsa, iloji boricha ishlatmaylik. Mana ko'rib olinglar. Bunaqa narsani ishlatmaylik. Mana suv solgandan keyin 10 minut baland olovda yonsa yetadi. Keyin fasolni solamiz. Fasolni oldin ovqat pishirishimizdan oldin suvda qaynatib olganmiz, tayyor bo'l. Fasolni yarim soat suvda qaynatsangiz yetadi. Mana keyin buni yopamiz. Mana uy sharoitida kuchli proteinli ovqat tayyorladik fasoldan bo'lgani uchun. Sirli hisoblangani uchun iloji boricha damlini oshmaslik uchun ko'k choy bilan tanovul qilishni maslahat beramiz. Sog'lom turmush tarziga e'tibor beringlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.